Qiz qayerdan? Sen Andijondanmi, aka? Bir sevgan insoning bo'lsa, aylantirib yursa. Voy, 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 mammam og'riydi, Ay, qizim. 70 000 ekan. Taxlab qo'y. Qara. Elga yalchimaganmisiz? Er boshimga uramanmi, aka? Chiroyli chiroyli uchta bolani tug'ib olgan bo'lsam, erni boshimga uramanmi? Aldandim, Teshmagin bu qizga. kulib turgan yuzlarga aldandim. Ya, bilmayman, negativ yozyapti. Negativingga qo'ttaxam senlarni. Negativchi topalar. Har kun nomerim o'zgaradi mani. Uyimdagilar ham hayron qoladi. Assalomu alaykum. Siz kompaniyada ishlaysizmi deydimi? Onangni eshigi siksin, Xudoyor, onaginangni eshigi siksin, haromini bolasi. Ey onasi jalab fohishani bolasi. Chopaman desam, adminim deb olib qo'ygan ekansiz. Judayam go'zalsiz. Thank you. Endi buni haromi sovqattiryapti. Tepaga qarab turgani yaxshi ekan buni. Uk! Ko'tingizga eshik sikyaptimi, aka? Ha, ko'tingizga eshik siksin sizni. Dilmurod ismlilar kelsa-chi, yuragim ezilib ketadi, kelmanglar. Sevganman, jonimdan ortiq, yuragimdan ortiq sevganman, yetisholmaganman Dilmurod ismli yigitga. Aka. Ana. O'shaning uchun aka. Bilmayman, hamma onam ham aytgan, sani ko'zing ko'r bo'lib qolibdi, ahvolini qara deb. Dugonalarim ham aytgan, voy, san uni oldida qo'g'irchoqsan. Man o'sha deydi, u toshkentlik u aka, u Dushanbe, Pushanbe joydan emas. Jonimdan ortiq ko'rganman Dilmurod. Qaydan emas? Dushanbe, Tojikiston ekan. Dushanbe. Jonimdan ortiq o'zini hatto ishlaydigan kollektivlari ham nimasini sevasiz, shuni desa ham sevganman. Ana. Mana shunaqa sevadiganlar bormikan? Ishonasizmi, shunday o'zimni mashinani tagiga ham tashlab yuborishga tayyor bo'lganman. Qattiq sevgan ekansiz-da. Asal qiz qayerdan? Sen Andijondanmi, aka? Mana men Dilmurodman, Yangiyo'ldanman deydi. Yo'q, Toshkentni o'zidan, aka, kechirasiz. Bo'ldi, endi hamma Dilmurodlar kiradi efirimizga. Iltimos, Dilmurodlar, kirmanglar. Endi unutayotgan qalbim, yuragimni yaralamanglar. Er menga yalchimayapti deng. Jasur, onangni eshigi siksin, haromi Jasur jalab. Jalabimi bolasi, o'ynashimi bolasi. So'kinavering endi, bosing. Qizil etiklardan dedi, qizil ishtonlardan. Shunaqa debdi, yaqinda Namanganga ko'chib ketaman mana men. Qayerga? Afsonani ro'parasiga.